televizyonga masalalarga to'xtalmoqchiman. Bu savollardan bittasiga berilgan to'g'risi g'alatiroq javob berishdi. Masalan, qishloq sharoitida hamma qishloqda yashagan. Bitta televizor bor, atrofida onasi, bolasi hamma ko'radi-da. 5 yoshli bola ham o'sha televizorni ko'radi, qish payti ayni vaqtda masalan. Lekin televizorda berilayotgan ona teleseriallar 5 yoshli bolani masalan hamma yoshligimizda Ramayana shunga o'xshagan kino bergan o'shanga taqlid qiladi-da, boshqa ham bu televizorda chiqayotgan qahramon. Yosh bolada bo'ladigan farq. O'sha qahramonlarga taqlid qilyapti. Ayrim masalan seriallarni ko'radigan bo'lsak, ajrashish ham osonmi? Yarashish ham. Uje 5-6 yoshli bolada shu viruslar masalan tushib qoladi-da. Bu kanalda olsa ham o'sha narsa. Shu televideniyani davlat qandaydir taqiqlasa bo'ladi-ku o'zimiz hududimizdagi narsa-ku. Televizorda kiyinish madaniyati ham o'yaki mutsku. Shu bo'ladiki holat mana bir xil telegramga ko'rsatuvlar qo'yadi, ko'rsatib qo'yapti. Agar esiz ko'pchilik esizlar kalta qaypoq degan narsa. Televizorda ham mana kecha ko'rsatib ko'rayotirman. Kel, serial ko'rayotirman. Arab. Nima deydi? Zo'rlar shimkiga shimi pastda bor. Bu ko'rib turganim biz endi erkak kishilar tushunamiz shu narsani. Bu muammo bor. Bu muammoning borligi hamma sohada mutaxassis yetishmayotganidek, bu sohada ham mutaxassislarning qo'lida emas ish. Hozir endi kino sohasi bo'yicha Firdavs aka kino sohasiga o'tgan, kino biroz isloq bo'lyapti. Kino sohasida yaxshi harakatlar bor, lekin kadr masalasi problema baribir. Televideniya masalasi to'g'ri aytyapsiz. Televideniyani ustidan nazorat qiladigan tashkilot tashkil qilish kerak. Turkiyada Rutuk degan tashkilot bor. Rutuk radio va televizion ust qurumi deydi ularda. Radio va televideniyani ustidan nazorat qiladigan tashkilot. Bu tashkilotga xalq ham shikoyat qila oladi. Va u Rutuk o'sha ko'rsatuvlarni ban e'lon qila oladi, ya'ni bloklay oladi. Bitta noto'g'ri narsa qilsa, masalan, millatni shaniga zarar yetkazadigan gap, so'z qaytadigan bo'lsa, ularni shtraf qiladi, bloklab qo'yadi, qaytadan televizionga chiqarmay ham qo'ya oladigan qurum. Bizda bo'lsa kerak, ishlamaydi bizda. Ishlamayapti bizda. Keyin ma Fransiyaga, demokratiya rivojlangan cho'qqiga chiqqan mamlakatga, o'shanda ham televideniyasi cheklangan edi. Soat 8 dan 22 00 gacha barcha qo'shiqlar nimalar 80% o'sha fransuz tilida bo'lishi majburiy shular radiolar misol yo, endi uni misol to'g'ri, siz to'g'ri aytyapsiz, lekin Fransiya, Germaniya demokratiyaning o'chog'i deyiladi-yu, aslida bular sehrli so'zlar. Sehrli so'zlar bu gaplar bilan, dunyoda ikkita katta kuch bor. Bittasi evangelistlar, ular siyonistlar bilan tashkil topgan, ya'ni kelishgan tashkilot, ikkinchisi globalistlar. Globalistlar o'sha butun dunyoni madaniyatini birlashtirish xohlaydi. Chegaralar yo'q bo'lishi kerak ularning nazarida. Shaxslar fuqarolik kimligi yo'qolish kerak. Hamma bitta odam bo'lish kerak, dunyo odami. Va ularga xizmat qilish kerak. O'sha butun dunyoni Wi-Fi tizimiga o'tkazish harakatlari, ommaviy madaniyat tarqatish harakatlari, yorqin yasha tezroq o'l qoidalari. Bular hammasi shularni qoidalari. Butun dunyoni shunaqa qilish. Endi men o'zimni xulosalarim cheklash bilan bir narsaga erishish qiyin. Cheklashni ham miqdori bor, to'g'ri, cheklash kerak ba'zi narsalarni, lekin cheklashni muqobilini amalga oshirishimiz kerak. Cheklashni muqobili nima? Odamlar xohlagan narsani biz berishimiz kerak. O'zimizni madaniy uslubimizda berishimiz kerak. Qiziqarli qilib, o'sha jozibali qilib berishimiz kerak. O'shanda televideniyani ko'rib turgan bola undan zaharlanmasdan siz bergan narsadan foydalanib, u foydali insonga aylanadi. Buning uchun televideniya mas'ul. Mas'ul o'tdagi odamlar o'ylash kerak buni. O'ylab shu masalan davlatga aloqador televideniya guruhlari bor, nodavlatlari bor. Odamlarni 90% nodavlatni ko'radi. Nodavlatni nazorat qilib bo'lmayapti-da. Ular arendasini to'lab qo'ygan, pulini to'lab qo'ygan, bo'ldi deydi. Bu yog'i uni tekshiradigan hech kim yo'q, nazorat qiladigan hech kim yo'q, ketdi bu yog'i. O'shaning uchun biz jurnalistlarimizga
Ana ha harbiyle falan yaptı şey yapmış ki. Jurnalistlik ama içişimiz gerek, hitap buluşumuz gerek. Allah'tan korkuyla, Allah'tan korkadigen kadırlar tayarlayınlar. Ular bütün milletini, aslı kadimgi izzetini kaytarsın. Bütün dünyada Özbek dese, Özbek dese, oradan turup soruşturduyan kardeşimiz gerek. Onun için hamma hareket kılış gerek. Hazır Rusya'da Özbek dese, notoru fikri düşündürüş yaptı. Ve bunu tarikatçı yaptı. Notoru bu gibi tarikatçı. Ben çok mertte yapırdım şunu. Dese Amerika'da oturup o gel. Eğitim yaptı. Dünyanın kayırıya borsan fakışlar Özbekli yaptı. Sen kimsen sen? Özbek misin? Ha Özbek mi? Demek ki sen milletini fakışlar deyip tarikatçı yapsan. Dünyanın hemen burçakı da fakışa var. Fakışanın milleti bu miydi ki? Fakışa da millet bu miydi? Fakışa, o fakışa alakalı millet o. En pas ayağı astı millet o. Demek ki sen özini, milletini fakışa deyip namını yapsan. Sende gurur var mı? Namus var mı sende? Namus yok. Bunu tarikatmasızlık gerek. Biz ne kılışımız gerek? Milletinin gururunu, milletinin hamiyetini yuvatışımız gerek. Hama sahada özümüz deyem, özümüzü içimiz deyem. Hemen yıkara deyişimiz gerek. Hali ki bazı anakalar çıktı ki acayip rolükler çıktı. Bir böyle ortağının üyüge kelerdi toydan ki. Kelerdi, kolu göpülü verirdi. Toyu kele almadım, toy ananı alıp koy, yani hatayını alıp çıkıp bir köreydi. Ya sen de mi diyorsan dese? Ya keçi hamle gibi kursattın mı? Yalan başkayım bırak. Hamle gibi kursattın mı keçi? Ne demek hemen kursatış ki anakalı yapsan? Ha, bu bana hamiyette uygata digenlerse bu. Hammaga ta'sir qilganining sababi nima? Biz hamiyatli millatmiz. Bizga ta'sir qilyapti. Bu gapni Fransiyaga qo'yib bering, ta'sir qilmaydi. Nima bo'pti deydi. Xotining chaqir desa, anaqa Anjelika chiq deydi. O'rtog'im chaqiryapti. Bo'shasanglar, uni chaqirib, uyga kirib o'tiraveradi. Xotinni qo'shib berib yuboradi. Toqqa borib keling deydi. Ularda hamiyat yo'q, ularga ta'sir yo'q. Bizda bor hamiyat. O'sha hamiyatni uyg'otishimiz kerak. Uyg'oq millatmiz biz. Bu narsamiz yo'qolgani yo'q. Millat ummatga ulamolar xizmat qildi. O'sha narsani qaytadan jonlantirishimiz kerak. Shunda muammolar sekin-sekin yechiladi. Hozir eng biznes sohasini ichida eng qattiq zarbani olgan sohalardan biri haligi show biznes. Show biznes oldi. Yomon zarba yedi ular. Katta-katta pulga arenda olib qo'ygan ekan joylarini to'la olmasdan janjal to'polon hozir. Orqadan tırcayıp kara oturup buzulaya. Çünkü hammasi to'yga aytavermaydi, hammasini 3-4 ta o'shnaqangani kraxaborlari bor xolos. Qolganlarini to'yga aytishmaydi. Ular inqirozga uchradi. Haligi sabablardan bittasi ham shu. Balki endi bilmaymiz, masalan, insof bilan men yaxshilik qilaman, ichib olib, chekib olib har xil qalang'i qasang'i ish qilib yurgan ekanman deganlarga biz gapimiz yo'q. Alloh taolo tavbani qabul qilsin. O'shan narsadan tavba qilgan bo'lsang, eyvalloh, Alloh taolo qabul qilsin. Lekin masala mana shunaqa hozir. Inqirozga uchragan soha bir ma'noda Alloh subhanahu va taolo ne'mati bo'ldi bu virus. Bular millatni ongini buzadigan odamlar o'zi. Bularning aksariyatida oila yo'q, e'tibor beringdi. Oila yo'q. Nosog'lom oila. Nosog'lom. Yo'ki nosog'lom oila. Nosog'lom oila bo'lganligi uchun yoki oila bo'lmaganligi uchun oila mas'uliyati, hamiyat, vijdon haqida ularga gap mutlaqo qortmaydi. Qortmaydi gapirganingiz bilan yo'q unda. U formatda qabul qilmaydi u. Pentium 1. Hozir umuman yangi texnologiya, yangi platformalar chiqib ketdi. Qabul qilmaydi. Gigabayt sig'maydi uni. O'shaning uchun nima qilish kerak? Biz millatni bir vakili o'laroq orqamizda millat turganligini esdan chiqarmaslik kerak. Men doim safarga ketayotgan odam kelsa, duo qiling desa aytaman shuni. Sen deyman o'zbeksan deyman. Oting nima? Masalan Muhammad. Sen Muhammad emassan. Hozir bitta Muhammadsan. Otang seni Muhammad, onang o'rtog'ing Muhammad deydi seni. Lekin sen safarga chiqsan, sen o'zbeksan endi. Noming yo'qoladi. Seni millat nomini olasan. Bir ish qilar ekansan, millatingni o'yla. Senga shaninga, millatingning shaniga noloyiq ish kelish ehtimolini o'yla. Allohdan qo'rqib harakat qil. Agar bir zo'r ish qiladigan bo'lsang, millatning shaniga foyda bo'ladi. Ko'p ko'rdik roliklarni. Rus tilini gapira olmayapti, lekin bir o'g'rini ushlab kampirga yordam bergan bola. O'zbekka rahmat aytib olyapti. Cho'kib ketgan qizni qutqargan o'zbek. O'zbek shu. Bu narsalar o'zbekka rahmat olyapti.
Yo'qolgan pulni olib borib egasiga topshirish o'zbek. Rahmat obi deyapti. Mana shu ishlarni biz jonlantirishimiz kerak. Bu fikr bu. Hammangiz o'zingiz atrofingizdagi odamga, 2 ta 3 ta odamga aytsangiz, butun millatga tarqaydi bu. Maqsadimiz shu.